Qiyomatli do'stlikni u dunyoyu bu dunyo fazilati ulug' bo'ladi derdilar. O'rtog'im aytadi, boshing bo'lsa bo'lsin u toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Boshing bo'lsa bo'lsin toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Oshna, dunyo to'la chalg'itadigan narsa, mansab asta oshadi yokida pastga tushadi, yoningdagilar bilmasa nimani kun bo'yi tinglashsa, dastlab ong ostidagini asra, tegmasa noto'g'ri odamni ta'siri, qo'rqmagin olganda qarzga, qo'rqgin o'rganib qolishga tarzga. Kerak bo'lsa bizlar uchamiz Marsga, to'g'ri quloq solib har bitta darsga, harakat qilamiz tavakkal qilmasga. Kerak bo'lsa bizlar uchamiz Marsga, to'g'ri quloq solib har bitta darsga. Kim nima desa ham hech ham berilmagin sen havasga. O'rtog'im aytadi, boshing bo'lsa bo'lsin u toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Boshing bo'lsa bo'lsin toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Oshna. Mana shu gap hech qachon esinglardan chiqmasin. Sizlar ham bir umr qiyomatli do'st bo'lib qolinglar. Menga kerak bo'lgan odam umuman boshqa dunyodan, o'zim kimman u faryodim balanddan balanda bo'ldi. Qidirsammi o'zim aldamay charchagan ko'zim, bilaman bir kunda do'stni aslisini topaman. Kerak bo'lsa bizlar uchamiz Marsga, to'g'ri quloq solib har bitta darsga, harakat qilamiz tavakkal qilmasga. Kerak bo'lsa bizlar uchamiz Marsga, to'g'ri quloq solib har bitta darsga. Kim nima desa ham hech ham berilmagin sen havasga. O'rtog'im aytadi, boshing bo'lsa bo'lsin u toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Boshing bo'lsa bo'lsin toshdek, yashagin haddingdan oshmay, lekin qara kim sani oshnang, chalg'imagin qalam qoshga. Oshna. O'rtog'im aytadi, boshing bo'lsa bo'lsin u toshdek. 1938-yil 4-oktyabr O'zbekiston tarixida musibat bilan eslanuvchi kun. Qonxo'r diktator Iosif Vissarionovich Stalinning qattol rejimi ostida millionlab